Assalomu alaykum. Ayni vaqtda biz poytaxtimizda joylashgan Xastimo majmuasiga ham yetib keldik. Hech e'tibor berganmisiz? Aynan ana shu maskanda Qaffol ash-Shoshiy maqbarasi ham joylashgan ekan. Ma'lumotlarga ko'ra, Qaffol ash-Shoshiy o'z davrining mohir hunarmandlari, qulfsozlardan bo'lgan. Bugungi kunda esa aynan ana shu maskanda hunarmandlarning faoliyat yuritayotgani ham bejiz emas ekan. Qaffol ash-Shoshiy Shosh viloyatida, hozirgi Toshkentda tug'ilgan. O'zi tug'ilib o'sgan shahrida ta'lim olgan. So'ngra o'sha davrdagi islom markazlari Buxoro, Samarqand, Termizda bilimini oshirgan. Bu yerda u buyuk alloma va mudarrislar Imom al-Buxoriy, Muhammad at-Termiziy asarlarini o'rgandi. Islom fiqhi va boshqa fanlar bo'yicha bilimini oshirdi. Abu Bakr Qaffol ash-Shoshiy bir muddat Samarqand shahrida yashab, so'ng Arab shaharlari, xususan Hijoz, Bag'dod, Damashqda bo'lib, bir necha bor muqaddas Makkaga haj qilgan. Assalomu alaykum Asqar aka. Ko'rib o'chim xursand bo'ldim. Mana shu plakatlar bilan kelibsiz. Rahmat. Endi Qaffol ash-Shoshiy hozir bu majmua deyiladi. Majmuani boshlanishiga mana bu Hazrat Imom Jomiy masjidi qurildi. Toshkentda 2200 yillik yubiley munosabati bilan masjid qurildi. Bu bino Mo'yin Muborak madrasa deyilgan. Tarix kitobida yozilishicha bu Mo'yin Muborak madrasa Xo'ja Xorobani ota hovlisi o'rnida qurildi degan. Payg'ambarimizni soqollaridan tuk bo'lgan hoshirda naqa egar madrasa bo'lgan bo'lsa, hozir bu yerda jami qur'onlar saqlanadi. Qur'onlar muzeyi desa ham bo'ladi. 500'den ortum her dolayı, hem memlekette çıkan cemi kurgalı çıkan toplanıyor. Nuskaları. Nuskaları. Kişki de gelen nuskaları hem var. Kırtaş'tan İsmail Kurgan. Kurgan'dan başta kişki de geçer. Bu ikinci mazum bino. Üçüncüsü Tilla Şeyh Cami Masjidi bugün. Hem masjidde bizliğen de hem şu masjidde namaz okuluyor. Naki çetildi. Şam memlekettiği de bekle din yok demesin de. Yani bekle din var. Namaz kılıp vardı. Kegen, şarttan kegen müftiler, kazılar, şahlar şu masjidde namaz okuşken. Bu masjid yapılmadan. Bu Tilla Şeyh masjidi deyilirdi. Tilla Şeyh. Namını bilmemiz. Tilla Şeyh, Tilla Şeyh bir takalis olup kegen. Namını bilmemiz. Belki bu zaman Şark Mamlaketinden Kavdaki Akla'yı en kötü boy bulgen. Tilla Şeyh bulgen için Tilla Şeyh, Tilla Şeyh deyilirdi. Aynen ana şu tillalar hisobiga masjid mahkum bo'lgan. Shu masjidni qurgan, shu masjidni qurgan. Masjidni qurgan. O'g'lim 4-5 ta qizi bo'lgan. O'g'il ko'rsam masjid quraman degan, o'g'il ko'rgandan keyin masjidni qurganlar. Turistlar oqimini ko'rib ochig'i men hayron qolyapman hozir. Bugun yakshanba bo'lsa ham hozir bir 20 dan ortiq turistlar avtobusini ko'rib men ham hayron qoldim. Qadimgi afsonalarga ko'ra Imom al-Kabir og'irligi 0.10 gram bo'lgan kalitli qulf ixtiro qilgan. 72 tilda gapirgan va eski ahd, ya'ni Tavrotni arab tiliga tarjima qilgan. Qaffol ash-Shoshiyni ichidan oldim, ular bobo kalonlar to'g'risida ma'lumot beraman. 767 yilda Shomdan bizan diyoriga kelgan tibbi tog'bilar, din tarqatuvchilar, boblar yurishi deyiladi. İskab bab, Yuvaş bab, Abdülcelli bab, Hoca Alem Bardar, Hasan Vasıl degen zatla kelişir Laşkar Başı'da. Gitti Laşkar Başı bu işken. Mavlanın bakırdın Kaffal degen Laşkar Başı şöyle Taşkin'de halife bab kalıp kırık. Hoca Alem Bardar, Ali Mensi Yuan diye. Komandan Mahallesi diye. İkinci makbara, kötü tahir makbara, makbara meşgul. Benim Mahmut'ta, o şey, Hazreti İmam Halif şakırda kabirleri. Bit, Xo'ja Xorobayning buvakalonlari Muhammad Bag'dodiyni qasa xalif. Bu yoqda Xo'ja Xorobayning otalari, buvalari, ayollari, Xo'ja Abdulla o'g'illarini dafn qilishgan atab. Kirishda Xofiz Ko'haki deb aytiladi. Xofiz Ko'haki Ali Qushining nabirasi bo'ladi. Ana mana shu to'g'ridagi Qaffol ash-Shoshiy. Bu alomat shuki, o'zi odatda bosh shimol tomonga, bu oyoq tomon jangi bo'lishga ko'miladi hamma joyda. Bular mana oyog'imni qiblaga qarab ko'minglar. Qiyomat qoyim bilan turganimda birinchi Ka'batullohni ko'raman deb boshlab kelganlar. Bu ishlar qilganlar, shogirdlar Muhammad ibn Bag'dodiy ham ishlar ko'p turgan.
kul söz deyişedi. Bilen en kötü boyları yemem Mehmet Ağzım. Bunlar bir kafal, kafal, kul söz. Hamasçı kafal, kafal takalış kövürgen. Bilgen takalış kövürgen, kul söz deyip. Bilen kasbı, kul besesi bugün. Kul kağıt. Hali kışkıda kuş giyem, kışkıda yine bir 3 milimetrelik kulpam kılalım degen rivayetle var. Lekin o kul söz degen de kul söz kasbları, lekin ulanı gene ikinci kadınları bu manzarası manada kalbi kuplarıyla kalbi açıyor. Bir iki ağız gibi spot kısırdı böyle. Her kanda adam üstü ağızı kitten getiriyor. Yani. Her kanda adam mı hani adaşken cevap cemmel dedi. Zaman yolluyken adamlar bulsa imzalı getiriyor dedi. Her kanda adam bir böyle üstü ağız. Ben tövbe kaldım dedi. Kuplarıyla kalbi açıyor. Yani. Başta 40 yıl Toskent'e halife bu geldi. Dibet ki masjid madrasada kurdur geldi. Halife diyorsa Toskent'e halife bu. Bakı şakarda başka halife koydular yani. Şahren'de başkası, Gülce'de başkası, hemen tüpü tabi ile ilim takatışıyla, bablar yürüyüşü diyorlardı. Bab düşünün Allah'lardan bu şeydi. Bana bile bitti hazır, bablar yürüyüşü de İshak Bab, Yuvaş Bab, İshak Bab, Abdülaziz Bab, Abdurrahim Bab, Abdurrahman Bab, Hoca Alem Bardağır, kip maçta kalışkenden ki gün din müstakim burada. Birinci oğulları bana Abul Hasan Kasım Takrib diyen kitap yazgeller. İkinci oğulları Şah Kemalüddin Civan Mert. Civan Mert. Onun oğlu Kutbuddin Allama. Şehremde bu geldi Kutbuddin Allama deyişken yani onu Kutbuddin Devaniyem deyişken. Devaniye maşallah deyken de Cenab-ı Oğuzlardan ketip bir başta Allah'a nalakıp zat bu kadar geldi. Kutbuddin Allama. Benim ikisi oğulları var. Kafa şaşırdı, kafa şakanaları. İşte tamamında çillehane var. Bir çamur çillehane, bir çillehaneden iş mi bugün? Zilem hemen paska çıldıken, kuşluğa böyle yer asıyor yolu maçtı bugün. Yer asıyor yolu bugün. Kuşça, gınçada çarşı var, bit. Bitten ki, çıkıyor sadece İbrahim adıge, yer asıyor yolu bugün. Abu Bakr ibn Ismoil al-Qaffol ash-Shoshi eramizning 10-chi asrida vafot etgan va hozirgi Hazrati Imom majmuasi hududida dafn etilgan. Uning o'sha kunlarda qurilgan qabri shamol va vaqt ta'sirida vayron bo'lib, 16-chi asrda, ya'ni 1542-yilda Temuriylar avlodi me'mor G'ulom Husayn tomonidan qayta tiklangan. Qaffol Shoshi maqbarasi to'g'risida gapirganimizda biz uni birinchi o'rinda qayerda joylashganligi to'g'risida gapirishimiz kerak. Bu hozir Qaffol Shoshi maqbarasi Toshkentdagi Hazrati Imom majmuasini ichida joylashgan maqbara hisoblanadi. Qaffol Shoshi o'zi nomidan ham kelib chiqib, Qaffol Shoshi demak shosh bu shoshi degan taxallus deb aytadigan bo'lsa, Toshkentning eski nomidan kelib chiqqan. Toshkentlik bo'lgan. Bu inson birinchi o'rinda islomni nima desa bo'ladi, rivojlanishiga katta hissa qo'shgan insonlardan da albatta. Alloma deyiladi. Xo'p, tarixchi, fiqh bo'yicha juda ham shu qonuniyatlarni yaxshi bilgan insonlardan hisoblanadi. Shu diniy ta'limotlar bo'yicha juda ham katta ko'p asarlari ham bor. Xo'p, uni demak aytadigan bo'lsak, bu Qaffol Shoshi maqbarasi o'sha 15-16 asrlarga tegishli. Bu hozir Hazrati Imom deyilishi ham aslida shu Qaffol Shoshi nomidan kelib chiqqan. Chunki biz bilamiz, hozir majmua sifatida olinadigan bo'lsa, birinchi majmuadagi birinchi maqbara, birinchi mana shu bino shu hisoblanadigan bo'lsa, qolgan demak binolar uni atrofida kompozitsion o'qiga nisbatan shu majmua sifatida shakllangan keyinchalik.
O'zi buni misol uchun arxitekturasi to'g'risida gapiradigan bo'lsa, bu mana mashq etiladi. O'rgangan tadqiqotchi olimlar shuni aytadiki, 15-16 asrlarni demak, maqbaralari arxitekturasiga nisbatan o'sha tipologiyasida unda noyobli jihatlari bor. Qanaqa deyilganda, bu o'zi ko'p kamerali hisoblanadi, ko'p kamerali maqbaralardan hisoblanadi va hajmi jihatdan ham juda ham katta. Va undan tashqari tarixiga e'tibor beradigan bo'lsa, demak, umumiy asosiy o'qga nisbatan, misol uchun kirganimizda, demak, ikki xil, misol uchun asimetrik tarzda, misol uchun kirganimizda kvadrat shaklidagi o'sha asosiy xona bo'ladigan bo'lsa, o'ng tarafida hujrasimon bo'limi bor. O'ng va chap tomonlida bular ikkalasi bittasi kvadrat shaklda bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisi 8 qirrali shaklda eslatadi. Bundan tashqari biz shu narsani aytishimiz kerakki, Qafol shoshining o'zi aslida o'sha joylashganida Qafol shoshining yoniga yaqinlashganimizda, shu maqbaraning yoniga yaqinlashganimizda kichkina demak, ravoqdan boshlanadi u joyga kirish. U ravoq shu odamni bo'yiga yetar yetmas. Undan ichkariga shunda kirilayotganda baribirga ham odamlar sal boshini egibroq kiradi, chunki bu yerda shunaqa narsa ataylabdan qilingan, chunki hurmat yuzasidan, o'sha maqbara egalariga hurmat yuzasidan sal boshini egib kirish nazarda tutilgan deyiladi. Undan keyin o'sha katta demak, portal, ya'ni peshtoq qismi ko'rinadi. Peshtoq qismini o'zini ham qaraydigan bo'lsa, boshqa maqbaralarga nisbatan u peshtoq ajralib, bu yoqqa kichkinigina bo'lib chiqmagan yoki devorlari ko'rinib turmaydi. Asosiy ko'rinishi shu peshtoq qismi hisoblanadi. Peshtoq qismini ham ko'rganimizda shunaqa narsaki, demak, pastki qismi sal kichikroq bo'lib, yuqoriga sal yoyilgan peshtoq shakliga ega. Aslida ko'pgina maqbaralarda bizda ayman misol uchun Toshkentning o'zida ham aytadigan bo'lsa, asosiy qaysidir odam avliyoi azizga o'sha maqbara qurilgan bo'lsa, hurmat yuzasidan uni yonida uni shogirdlari, misol uchun yoki o'lishdan oldin vasiyat qilib yoki uni unga xizmat qilgan insonlar yoki oila a'zolari ham ko'pincha yonlariga qo'yilgan. Bu ham shu nimalardan bittasi, asosiy Qafol shoshining maqbarasi bo'ladigan bo'lsa, yonida shu yordamchilari yoki uni shogirdlari qo'yilgan bo'lishi mumkin. Qafol shoshining maqbarasi bu nima desa bo'ladi, bir paytda o'zida qurilmagan, oldin boshqa nima desa bo'ladi, kichikroq maqbara sifatida uni atroflari chiroyli qilib, keyinchalik misol uchun uni demak, o'zi aslida Baroxon tomonidan qurilgan deyiladi. 15-16 asrlarda o'sha hozir Qafol shoshining demak, peshtoqining o'zidagi yozuvlarni ham ko'rsak bo'ladiki, o'sha G'ulom Husayn tomonidan qurilganligi, demak, sifralarda hammasi yozib qo'yilgan, uni demak, tepasiga kitobasida yozilgan xattotlik ishlari ham qaysi xattot tomonidan yozilganliklarigacha hammasi o'sha yerda yozib qo'yilgan. Yillar davomida juda ham ko'p marotaba bu narsalar demak, restavratsiya ishlari olib borilgan, albatta rekonstruksiya ishlari ham olib borilgan, chunki buni ko'p nima desa bo'ladi, tarixiy voqealar bo'lishi yoki tabiiy misol uchun zilzilalar o'shalar natijasida demak, aziyat chekkan joylariga, o'sha konstruksiyalariga ham ta'sir qilgan joylari bor. Juda ko'p marta restavratsiya ishlari ham olib borilgan. Hozirgacha bo'lgan, misol uchun ko'rinishini aytadigan bo'lsak, gumbazi ham birinchi etapida bunaqa qoshilli bo'lmagan gumbazi yoki gumbaz ostidagi nima desa bo'ladi, barabanida ham Qur'on oyatlari yozilgan bo'lgan. Hozirda u narsalar yo'q. Hozirda juda ham ko'p mustaqillik yillaridan keyin mana shu xastimonni umumiy kompleks sifatida shakllantirish bo'yicha olib borilgan ishlarda ham juda ko'p restavratsiya ishlari olib borilgan. O'shaning natijasida hozirgi ko'rinishi mavjud. Bazı hollarda ikide mutlakası fikir iki kıl çıkıyor. Deyilir ki, asgari ki ayıp yaptılar ki, Qafol shoshining
خلصاس ایماز خلص به شغل نمی گه دادلر خلصاس بگن لیکن اون زره کپرا مامان دارد اشتر میگه گله خلیفه بگله بیابدلر دوستان بسی ایلم آدم بگله جده کپرا کتاب نیچخر گله بیابدلر چون یاسی ما اصغر که ایتیابدلر که خر گله یورشلر قرگلر خجره گبار گلر خر خب جار گبار گلی گله بیابدلر بو آدم کی بو یانزه بو انسان سیز کنه خبان با تابیر آلس بزگی Şimdi bir derse de, mesela hazır kaysdır sahada çukur bilimdandı bilemiz. Mesela onun örneğini kop nersi kop önce bize tıbbiyatı görmemiz. Peki o davur şahsları misal çok hazır hem bizeyim, siz bilen benim. Onların sınıf keçi okuyemizde de en çok münçü fallanı global, fundamental sahasını bilemiz. Algebra, geometri, kibir, neytik, astronomi, O doğru kişilerde de şu narsa fan sahaları kamerol bo'lgan nisbatan. Ve ular qiziqadigan sohalar bir-biriga o'tuvchan, yani ki bir-birini bog'lovchi bo'lgan. Masalan, tarix fanini oladigan bo'lsa, tarix fani bilamizki falsafadan ajralib chiqqan. Nimaga? Sababi falsafa o'sha hayot to'g'risida, e'tibor to'g'risida gaplashadigan bo'lsa, tarix fani aniq konkret fanni gaplashgan. Eng kafol shoshi ham Birinchidan kafol degani bu qulf soz emas, qulfchi degani, ya'niki qulfni yasovchisi ma'nosida. Hozir masalan qulfni yasovchisi bilan qulfni buzuvchi boshqa odam. Xo'p, kafol shoshiga keladigan bo'lsa, ismlariga qo'yilishining sababi birinchi navbatda o'sha qulf bilan shug'ullanganlar. Otalariga yordamchi bo'lganlar. Asosiy xonalari bo'lmagan. Sababi keyinchalik ilm orqasidan o'sha avvaliga Toshkentda, Toshkentdan keyin Samarqand, Buxoroda tahsil olganlar va hamma insonlar kabi o'sha paytda o'sha Makkatullohga borish niyatlari musulmonlarga o'xshab va o'sha Makkatulloh orqali ilmni o'rganishni o'zlariga naqilganlar. Endi bitta yaxshi tarafi har yo'lanishlarida yaxshi ustozlarga yo'liqqanlar. Masalan, yirik tarixchi bor, islom tarixi bo'yicha Tabariy, At-Tabariy ularga shogird bo'lganlar. De, shogirdlikdan nimani o'rganganlar? O'sha tarix sohasini rivojlantirishni o'rganganlar. Yoki otalari katta qulfsoz o'tgani bilan ko'pincha nima desa bo'ladi? Bir sohani vakili bo'lganlar. Ya'niki o'sha qiziqishlarini olib kelishiga sabab fiqh bo'lgan. Shunaqa bir kitoblari bor, qozilar odobi deydilar. Endi bitta narsa bor, masalan, hozirgi kunda biz sudlarimizni bilamiz. Sudlarni muomalasi, sudlarni yurishi, turishi, ko'rishini bilamiz. Lekin u paytdagi qozini shu odobini kim yozib bera olgan? Kimki islom dinini juda chuqur bilgan inson bilgan. Yana bitta tarafi bor, kafol shoshi İmam al-Buxoriy bilan İmam at-Termiziy olamdan o'tganlarida yosh nuqtai nazardan ilm olayotgan bo'lganlar. Ularning ta'siri, ularning o'sha islom dinida qilgan xizmatlari yosh tirikliklarida yo bilingan. Kafol shoshi o'sha sohalardan tashqaridagi sohalarni o'rganishga, o'sha fiqhiy sohalari asosan va o'sha paytdagi o'sha sufiylik yo'nalishini vujudga kelishi va sufiylik vujudga kelishi bilan birga undagi e'tiqodni asosi tushuntirib berishga harakat qilganlar. Ana o'shalari bilan farqlanganlar. Masalan, uchun biz aytishimizki, fiqhiy olim bo'ldi, o'tib ketamiz. Lekin bizning ko'pchilik o'sha allomalarimizni to'liq nima bilan shug'ullanganini tushuntirib bera olmaymiz. Kafol shoshining vazifalari ham shundan iborat bo'lgan. Imom Buxoriyni vafot etganlar 870 yilga to'g'ri keladi. Imom at-Tirmiziy 900 yil boshida olamdan o'tadi. Bu degani ulardan ta'sirida bularni bo'ttigi bilimni o'rganib turib, yana rivojlantirishga harakat qilganlar va umrlarining oxirida qaytib kelib Toshkentda yashab vafot etganlar. Hozirda ushbu qutlug' maskan ko'rib turganingizdek eng fayzli joyga aylangan. Tan olish kerak, o'zimizning yurtdoshlardan ko'ra ko'proq xorijlik mehmonlarni uchratasiz. Ularning tarixga bo'lgan qiziqishini ko'rib, beixtiyor o'zingiz ham ulardan qolishmay deb qadimgi me'moriy majmua va obidalarni tomosha qilib, tarixni o'rganishni boshlaysiz. Men ham ana shunday qildim. Astimom tarixiy majmuasini ziyorat qilar ekanmiz, ana shu yerdagi sayyohlar oqimini.
Turistlarning ko'pligini ko'rib ochig'i hayron qoldim. Va bugungi kunda zalvorli tarixi bilan jahon hamjamiyatini lol qoldirgan ana shu yurtda tug'ilib o'sganligimdan bevosita faxr hissini tuydim. Kelgusi dasturlarimizda ko'rishguncha omon bo'ling.